Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar, sizlar bilan men Rahmon Rustam. Do'stlar, hozir ishlab ketyapti. Ko'pchilik so'rashyapti, Instagramda ham hamma joyda, daj Telegramga yozishyapti. Aka, sherlar jangi qachon bo'ladi? Sherlar jangi do'stlar, hozir ro'za oyi boshlanadi. O'ylaymanki, bu oyda qanaqangidir turnir qilishimiz bu noto'g'ri. Shuning uchun do'stlar, ro'zadan keyin xudo xolasa. Lekin atborlar boshlangan, hozir o'zingizlarni video qilib shu sherlar jangi Moskvada qilmoqchimiz. Shu Moskvadagi yurtdoshlarimiz agar qatnashmoqchi bo'lsangiz, sherlar jangi R3 Fighting Championshipga bemalol zayafkalarni mana shu nomerga tashlaysizlar, hammasini sizlarga tushuntirib beradi. WhatsApp orqali bog'lansangizlar bo'ldi. Demak, bugungi videomiz bu haqida emas. Bugungi videomiz qo'rqibdi. Suv qo'ylar kimdir. Bugungi do'stlar videoyimiz, demak, sport zal haqida bo'ladi. Hozir mana soat 7:30 kechasi. 7:30 da hozir shuna chiqamiz, sport zalga ketamiz. Sport zalda do'stlar, uje ranglari o'zgardi, ko'p narsa qilindi. Bu вообще мощный. Hayotku bir katta bir mechtamizni qilyapmiz. Bundan juda ham xursandman. Xullas, ko'p gapirib sizlarni vaqtingizlarni olib o'tirmayman. Ketdik, sport zalda hozir paydo bo'lib qolamiz. Endi mana sport zalda oldida paydo bo'lib qoldik. Bu yerdan ko'ryapsizlar, polni musorlab chiqib tashaldi. Sport zal hozir o'zgarganini ko'rasizlar. Kommentda like qilib, aktiv deb bildiringlar. Ketdik. Yes, assalomu alaykum. Bo'lsak bo'ladimi? Bo'ladi, bo'ladi, bo'ladi. Chempion, yaxshimisiz? Bo'lyapti. Kamera bilan keldik lekin. Sog'. Ey, xormang. Bo'lyaptimi? Ishla. Qanaysiz? Mana pashti bitib qoldi, ko'ryapsizlar. Kafellar burildi, ketdik ichkariga. Hozir oz kelaman. Mana bu yerdan polni kafel bo'ldi tagi. Zatirkalari bilan uje. Endi bu yerda qarang. Polni patalokkacha kafel urildi. Mana bu yerda ikkita duş, duşlar keldi mana. Bular o'rnatilyapti, xudo xolasa. Bular o'rnatiladi. Короче, sivilni konkretni bo'ladi. Shu yerda bir narsa aytib o'tmoqchiman. O'tgan videoda katta xarajat qilyapmiz sport zalga. Qo'ldan kelguncha yordam bersanglar, boshim ko'kka yetadi deydim. Lekin joni sog' bo'lsin. 4 ta odam yordam qildi, lekin shu 4 ta odamga men bir oydan bez limitni karta beraman. O'sha 4 ta yordam qilgan odamga, o'z yordam qilgan 200 rubldan yordam qilgan. Kimdir 150, kimdir 200 rubl. Ularga bir oylik abonement bo'ladi. Polni, bepul. Bu mana dushi to'g'ri tushunib yordam berganlar uchun. Yana 2 ta dush tushadi. Endi esa ketdik, hozir ko'rasizlar, bir qanday bo'ldi bu. Bu yerga mana do'stlar tualet, uje kafelar qo'yildi, chotka bo'ldi. A bir ofis. Bu unitazli, paralon, malon, hamma narsa keldi, eshik, beshik hammasi turibdi. Ketdik endi bola bilan. Yangilikni qaranglar. Rangni qaranglar, rangni. Max. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog' bo'linglar. Maksim Kuldashev, yaxshimisiz? Maks, ishlar qanday? Sog' bo'linglar. Charchash yo'qmi? Qani, zal haqida bir ikki og'iz sizlar ham bir nima eshitaylik, nima deydi? Abrasning bir konkretni gap. Siz dushevni zal bo'ldi, nega? Dushevni, sizga yoqyaptimi? A dush, ha? Nodirga katta rahmat deymiz. Ha, bu Nodirga vaqti. Bo'lsayapti, gazim bo'lsayapti, ko'rsatib qo'ying. Короче, берге нималар заказ қилинди? Шу ҳақида ҳам икки-уғи тақ-тақ-тақ гапириб кетайлик. Мавсим матларни заказ қилдик. Мат уже давно, худо ҳолоса. Мишоглар, кроссфит зонага отларни заказ қилиб қўйганмиз. Искусственный отлар. Искусственный отлар. Кроссфит зона 80 квадрат, а? 80 квадрат, кроссфит зона ўлади 250 квадрат. Мат ўлади 240 квадрат. Матмиз ўлади. И 10 та мишо заказ қилганмиз ака, худо ҳолоса. Стенкалар обшити бўлади, донаса, шоколад билан. Ҳаммаси мощный. Ҳаммаси заказ қилинган ака. Rang rang qanday? Rang mashhur. Rang masalasiga mashhur. Nastrenziya ketaveradi aka. Sari qo'yladik, qizil o'yladik, lekin optimalni variant mana shu bo'ldi, biling. Chatga chiqdi. Mashhur o'zingizlar bir ko'ringlar. Hozir bu yerda glavniy odamlar bilan tanishtiramiz yana. Ketdik Max, bir ko'taylik o'sha tarafga. Assalomu alaykum, omad yor.
kanalından. Salamu aleyküm. Sardon aka, yaxşı mısınız? İşləriniz bulyatın. Qarqatlar, sağolullar. Görürsünüz mü? İşlər. Qabı yox. Padeşka dəsla, Abdüşi. Yeni Moskovskiylər bilan bir tanışaylıq dedik. Takam, yaxşı mısınız? Glavni santexnika masalasıdır. Abdüşi, rahmat bura. Vapşe çotki. Agar santexnika işi bolsa, sizlarda kvartirada ya başka joyda şey. Qanaqa ishlar qilasiz, shuni ayting aka. Biz agar domlarda topleniya qilamiz, bo'ldi, shukr. U stayashi domlarda bunday, как dachalar. Na, частный домlar. Ma bunaqasi. Gap yo'q. Telefon nomeringizni qo'llarsak bo'ladi. Короче, телефон номерлар, насчёт сантехники бемалол мурожаат қилерасизлар. Рахмат, брат. От души. Иш вообще мощный. Салом алейкум. Салом. Яхшимисиз, брат? Брат ким таныды? Бизде 2-й выпуск турнира дейсиз, а? 2-й отборочный турнирде. 2-й. Да. Бу дизайн масаласында озгина бизде muammolar kelib chiqdi. Biz o'yladik, buni chiroyli rasmlar qilamiz yoki bir qanaqangidir dizayn kiritamiz deb Instagram ostida urishamiz. Kelingda. Qop ketma. Instagramda короче e'lon berdik, shu rasm chizish kerak, rassomlar kerak deb. Akamiz atkulikni chaqildi. Rahmat. Ishlarini tashab berdi. Mana eshitdingizlar, ko'ryapsizlar. Qanday fikrlaringizni yozinglar. Bir ko'rsatinglar, o'g'a. Вообще мощный. От души. Ва, айтапанку. Мунайны зөр чыгыш керек эмес да. Эң зөрү шу. А бу тарапка кроссфит зона деп жазылды, а? Уже. Ярым. Худо болса битады. Эң экөөгүз өздөм гапырыңда, кандай бөлү шу нерселер хакыда? Хамага ассалому алейкум. Расмы аканын подписчиклери. Мен Нурбек Кушманов, Самаркандан. Ага. Ошо зал болушун курулатканын иштеп, биз чыксабыз, кушкан келдик. От души, рахмат. Москвадан келди братымыз. Чистый поддержка, ёрдам. Бунака сенит кыламыз. Мун үчүн катта рахмат дейм мен сизге. Ёрдам, сенкен хамага ёкканбыса болду. Ага, бу спорт залдан биласызбы, алты кынак чемпиондор чыгады. Насип та кылса. Агабыз ам спортка катты кызыкады. Өзү чыгып өз тупат кылган. Өзү уягды. Өзбекстанда кайрдансыз? Кандай спортка кызыккансыз? Мен шу нерселерден эки ооз гапырып берсеңиз. Самарканд вилоятыдан работтуман да. Спортта шу бокс, кикбоксинг турмунан шу. Кикбоксинг. Бизде мектепте окуганбыз. Спорт кызыгаман. Профессионал жаңгы өткөзгөнбүз Өзбекстанда. Профессионал жаңгы өткөзгөнбүз. Кикбоксинг боюнча жаңгы чемпионатта 2-чи орун. Жаңгы чемпионатта. Бокс боюнча эм бар Өзбекстан клубунда. Кикбоксинг боюнча эм Өзбекстан чемпионатта 1-чи орунда 2 март. Бар. Эни мен силерге бир савол берей да, мына карайын. Уягда чемпион болуп жүргөнсүз да, туурабы? А Кикбоксингайда. Кандай болуп Россияга келип калгансыз, хозур сиз Россиядасыз. Ойла, ойла ташышы. Кызгар тебиратышы. Ага. Ва, жош этипти. Бир немеле болуш керек, адам. Şu maksatta o değil, maksadımız şu. Gabi, aga, çeşne etama, bana şu sizdaki insanlar için bu turnir yaratılgandı. Kaçanlardır sportla şoğullanıp, kızıkıp, gördünüz ki, bana orzuyum edildi dedi, oktagonga çıkıp vuruş kılışım. Bana çıktıyız, vuruş kılıyız, kanı aşu şey neler? Şuna zor. Hakiki can, hakiki turnir. Мага омат тилейм. Хамас честный, акамыз юткызган оша пайт. Тоорумы? Ха. Кейинги отборлорда мен достум Рустам менен силер тайярланып катнашабыз албетте. Сиз үчүн ага турнир ар дайым ачык. Худо болсо ага шогирдлардан болсо бемалол алып келерсиз турнир үчүн. Мен ойлоймунки сиз ценный адамсыз бизге. Келиң брат сиз. Assalomu alaykum. Assalom. Yaxshimisiz? Endi bir o'zingizni tanishtiring. Siz qayerdansiz? Men ham Samarqanddan, O'zbekiston Robot tumanidan. Siz ham Moskvadan keldingiz? Moskvadan. Moskvadan birga keldinglar, birga ishlaymiz. Ha, birga ishlaysizlar. Moskvada nima ish qilasizlar? Santexnika, elektrika, remont bo'yicha shug'ullanamiz. Kvartiralar remont qilasizlar. Kvartira remont. Sizlarga ham murojaat qilsa bo'ladimi? Masalan, kimdir kvartira remont qilmoqchi bo'lsa. Qisqa ikkovlabda brigada, ha? Do'stlar, ishni o'zingizlar ko'ryapsizlar, rasmni qaranglar. Ishni o'zingizlar ko'ryapsizlar, hammasini hali yana qilib bo'lganimizdan keyin ham ko'rsatamiz. Lekin bemalol ham murojaat qilishingiz mumkin. Telefon raqami akalarniki mana. O'zingizchi sportga qanday qiziqib qoldingiz? Sportga shu yoshligimizdan shu boksga kökchim bilan shug'ullanib kelamiz birga. Shu yerda ham o'zimizni bir sinab ko'rmoqchi edik. Aha.
Endi xudo xolasa keyingi nimalarga yaxshi treneravka qilib tayyorlanib kelamiz da. Xudo xolasa. O'zbekistonda qanaqa sport turi bilan shug'ullangansiz? Kyokushin bo'yicha shug'ullangan. Aslan kyokushinka. Qanaqa o'rinlar olgansiz? Jahon chempionatida 3-chi o'rinda olganmiz. Jahon chempionati Qozog'istonda. O'zbekiston chempionatigacha? O'zbekiston chempionatigacha, nima o'rinlargacha yetib bormagan. Ya bu chestnilik bu juda ham yaxshi. Xudo xolasa borsak endi davom ettiramiz. Endi Rossiyaga ham shu oila tashvish bo'yicha kelgansizlar-da? Ro'zg'or tashvish. Lekin sportda baribir ko'ngil qolib ketgan. Ha, albatta, bu sizning proyektingizni ko'rib bir o'zimizni nima qilib sinab ko'raylik deb chiqdinglar. Chiqdik, xudo xolasa. Yaxshi. Orzuyimiz bor edi. Gapi, Abdushi bu turnirlar, bu zallar hammasi to'g'risini aytsam, shu sizga o'xshagan insonlar uchun. Sport, sportiklar bu. Bo'li to'g'ri odamlarda, misol ko'chaga boshqa narsalarga aralashmaydi, ichmaydi, chakmaydi, to'g'ri yo'l yuradigan bo'ldi. Shuning uchun mana shu bolalarga qo'ldan kelguncha imkoniyat berib, ularni bizni nima desam, xalq tanisa, biz shundan xursand bo'lamiz. Qo'llab-quvvatlayapsiz sizlarga ham rahmat. Sizlarga ham Adushi, rahmat kelganingizga. Do'stlar, Moskvadan kelib, mana shu rasmlarni chizib, o'zini hissasini qo'shib sport zaliga ketyapti. Bu juda ham qimmat turadigan narsalar. Buning uchun Adilni yana bir marta rahmat. Adushi. Rahmat. Kafe o'rat. CrossFit zona hozir kratka bo'ldi. Hozir bu yerda ochilib, o'zingizlar ko'rasizlar qanaqangi stilga to'g'ri kelib qoladi. Bundan tashqari bu shunchaki o'q turmaydi, qora-qora pitnola bo'ladi. Akanchatilnisini ko'rasizlar keyin qanday bo'lganini. Мы боремся. Боремся. Верьте в себя, любите свое дело и надейтесь на успех. С вами был Александр Метаморфоза, Рустам Ахвалов и Львиная Битва. Любите мою Р3. Всем пока.